Jichi o'zingdan ketayotgan ilmda qarab qo'y deydi. Nimadan yaralgansan san deydi. Nimadan yaralgansan? Buni aytishardimiz. Umring davomida iching to'la najosat yurasan deydi. O'lganingdan keyin yana najosatga aylanasan deydi. Chirib ketamiz, sasib ketamiz. Mana mana shu issiqli kunida vafot qilgan odamni Xudo xohlasa ekspertizaga 2 kundan keyin ochib ko'rsin-da, kiyligi turolmaydi. Alloh aytadiki, "Minha xaloqnakum", sizlarni turpoqdan yaratdik. Va fiha nu'idukum, va sizlarni yana biz turpoqqa aylantirib olamiz. Va minha nukhrijukum, deydi. Yana sizlar turpoqdan qaytarib tiriltirib olamiz, deydi. Hali tirilamiz. Hatto badanimizda bitta tuk qolmasdan tirilamiz Alloh huzuriga. Tikka turib javob beramiz hali lekin ishimizga. Bizga aytadiganlar bor-da, hali qiyomatda sallar ko'rasan, ko'ramiz inshaalloh. Ko'ramiz. Biz birov do'zax bo'lsin deb tilamaymiz biz. Bizi qo'limizdan kelmaydimi shantaj montaj qilishlar. Kompyuterda bir balolarni qo'yib turib, ustozlarni ermay qilayotganlar. U sanlarni bu dvijeniyam bor-ku, kapeyka. O'zing uchun bilib olish. Uni o'rniga uxla, kompyuterda o'tirib olib bir narsalar qilishni o'rniga. Navarot avtoritetimizga avtoritet qo'shib berasan. Ovora bo'lma. U ishlaring bilan biz obro'yimizni to'kanmaysan. Bizga obro' bergan Alloh, u Alloh obro'ni Alloh oladi. Unutmagin. Nima qilasan? Megabaytingni, vaqtingni, elektringni sarflab, bir balolar qilib, montaj shantaj qilib. Sal kallangni ishlat. Kim o'shalarda shantaj qilganini ko'rdingiz? Mana biz o'shalarda eshitma deyapmiz. Mana Sodiq Samarqandni ochsa sizga aytayapman. Men u to'g'ridan to'g'ri murojaat qildim. Ey, Sodiq aka, siz vahobiymisiz, hizbutmisiz? Yo Imom Azam mazhabidanmisiz? Ochiq ayting aka. Yetalamayin odamlar. Qani javob berolmayapti-ku. Mana shu gapni yozib oling, jo'nating o'sha akangizga eshitayotgan bo'lsangiz. Jo'nating o'sha akangizga. Aytsin mana qaysi yo'llaringni, ochiqchasiga aytsin. Mana men ochiqchasiga aytaman. Men Imom Azam mazhabida 3 sekund vaqt ketadi. Bitta savolga 40 minut yetalayapti odam. Nima qiladi biz? Yosh bolamizmi biz? Tupoymizmi biz? Nimaga biz yetalaymiz? Ochiq aytsin, ochiqchasiga aytsin. Sen minaqasan, yo men minaqaman. Ochiqchasiga aytsin. Nimaga ochiqchasiga aytmaydi? Sabab agar men vahobiyman, siz chetda o'tirgan eshitganlar o'zi eshitmay qo'yasizlar. Buni juda yaxshi biladi hamma. Lekin bunday o'ylab qaraydigan bo'lsa, azizlar, shuni mana siz bilan menga gapirayotgan ustozlarni bir gün bittasi aytadi, "Kelib siyosat, ey Xudo xohlasin." Undan Xudo xohlasin. Siz kim bo'lsangiz, biz shu bizmiz. Azizlar, siz kimsiz, biz shu biz. Faqatgina bugun chetda mehrobda xizmat qilayotgan ekanmiz, chiqib gapiryapmiz. Agar ishdan ketsak bor, siz singari o'y yerda o'tiramiz, qisi bunday qilib o'tiramiz. Nimaga kelib o'tira olmaymiz biz? O'sha yerda o'tiramiz biz. Nimaga biz bo'lib ishlamayapmiz biz? Bizning o'rnimizga boshqasi xizmat qiladi. Shuning uchun to'g'ri xulosa qiling. Bir-birimizga o'zimizni kapta olmaylik. Bir-birimizdan yomon gumon qilmaylik. Bir-birimizga qalbimizda adovat, dushmanchilikni azizlab chugib yurmaylik. Bu yaxshilikka olib kelmaydi bu. Yaxshilikka olib kelmaydi bu. Jiqqa mishoq bo'lib ketamiz, sanmanga borib qolamiz. Bir-birimizga dushman bo'lib qolamiz. Alloh Robbimiz aytayapti, "Aka ukasan" deb. Ko'p bo'laylik. Bir-birimizni ko'rganda bag'rimizni bag'rimizga bosaylik akalar. Men 43 ga kirgan bo'lsam, 43 dan tepa yosh bormisiz? Menga akasiz. 43 dan yosh past bormisiz? Menga ukasiz. Tengdoshim bo'lsa, meni do'stimsiz oshna. Nimaga bir-birimizga xomrayamiz? Nimaga degan savol, shu nimaga bo'lib ketyapmiz? Davom etam. Qachongacha biz o'sha dushmanlarimizni norasiga o'ynaymiz? Nima mana sizga savolda mana yashab turgan joyimizda diniy jihatdan sizga nima kamchilik bo'layapti hozir? Alhamdulillah namozni o'qiyapmiz, Xudoga shukr. Mana diniy libos degan narsa olib tashlandi, to'g'rimi? Shukr qilaveringlar. Wala in shakartum la azidannakum. Shukr qil deydi Alloh. Men ko'paytirib beraman deb. Mana shukr qildik, sabr qildik. Alhamdulillah bilasiz qana yutuqlarga erishdik. Erishamiz bundan keyin. Hammasi go'zal bo'ladi, hammasi zo'r bo'ladi. Hozir 2300 taga yaqin masjid tasavvur qiling. Oldin mana o'sha haligi bir imom domla aytadilar, o'sha sir paytda imom bo'lgan. Bir gün suvoq ko'chib ketdi deydilar. O'sha yerda masjidni loy qildik, somonni achitdik. Somonni achitib suvoq qiladi-ku. Bir kun achidi, ertasiga suva deydi. Suvab tugatmasimizdan oldin odam keldi, sizlarni OBX chaqiryapti dedi. Shuni bor deydi. Padvaliga olib chiqib, "Masjid quryapsan" dedi deyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Masjid qurgan.
tushib ketgan joyini suvab qo'ydi, xolos. Bugun shu masjidga kelib tahoratxona sataq bo'lsin, Xudo rozi bo'lsin. Tahoratxonani 5 ekanligi zo'r ekan. Mazza qiladigan ekan, Xudo rozi bo'lsin. Deb hissasini qo'shgan bo'lsin. Agar masjidda namozxonlarga sharoit yo'q bo'lsa, shunday chaqiradi, deydi imom. Nima masjidni chaqirdi? Nimaga o'g'lamayapsan, deydi. 100%ga 100 teskarimi? Kalonga juma kuni eshitilmay qolsin-da. Nima kalonga eshitilmayapti odamlarga, deydi. Yana qana zamon kerak bizga. Yana bizga qana siyosat kerak, ayting. Ha, Xudoga shukr, hammasi chiroyli ketyapti. Yutuqlarga erishyapmiz. Qadamma qadam ketyapmiz oldiga qarab. Ha, bugun diniy libosga ruxsat beruvdi bugun. Mana Abror ekan, qaytmoqchi. Salom aytaveruvdi Abror muhtaram. Kecha gaplashuvdim. Salom aytaveruvdi hammalarga. Omonat, men esimga tushib ketib qoldim. Shu nomlardan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ozgina bemor ekanlar, sal tomoqlari og'riyotganiga shunga kelolmadilar. Shifo bersin ilohim, baxtimizga sog' bo'lsinlar. Alloh salomat qilsin, juda zo'r xizmat qilyaptilar. Shu kishim o'sha kiyinadigan kiyimlarni mana hijob, mana diniy libos olib tashlandi-yu, endi shu diniy libosni o'zimiz abich deb o'sha ko'ynaklarni kiyib, hijob degani arabiy so'z bo'lib, o'zbek tiliga olganda to'soq degani. Shu avratingni to'sadigan oddiy o'zimizning materiallarda to'sib, shu ro'moningni o'rab bo'ldi, shunaqa qilib yuravergin desalar, ana bu Qur'onga, ana bu dinga qarshi chiqyapti. Qani dinga qarshi chiqqan? Sen o'ylab gapiring, o'shlar. Hech bo'lmasa sizchalik Xudodan qo'rqmi o'sha odam? Hech bo'lmaganda. Shunga shukr qilmasdan bugun boshqa urflarda kiyilayotgan kiyimlarni kiyib, agar o'zimizni to'sib yuradigan bo'lsa ayollarimiz nima bo'ladi ertaga? Endi nima qildi bu odamlaring? Bu yig'ishda bunisi nima bo'ladi ertaga? Nima qilasiz? Qayerga borasiz? Shukr qilaylik shunga. Ha, biz o'zimizni mana hayotda kiyadigan kiyimlarni kiyishib, ich ko'rinmagan yubqa, figurasi ko'rinmagan, avratini to'sadigan ro'molni o'rasa hijobmi shu akalar? Hijob bo'ladi shu. Arabiyasiga hijob bo'ladi, o'zbekchasiga to'soq bo'ladi. Avratini to'ssin degan Alloh. Bo'ldi, tamom. Sharti nima? Ich ko'rinmasin, figurasi ko'rinmasin, uyat joy to'silsin. Bo'ldi, shuni hijob deydi shuni. Buni noto'g'ri tushunmanglar azizlar. Alhamdulillah siz bilan siz o'sha mana bizning gapimizni noto'g'ri tushunayotganlar o'zi alhamdulillah adashmasam sizdan ko'proq bo'lsa kerak. Hech bo'lmasam sizchalik ayolimiz qizg'anamiz. Hech bo'lmaganda. Ayolimizga qaraganda ko'zini o'yib olay deymiz. Sizda bor g'ayrat, bizda ham bor. Men birovga yaxshi ko'rinishni gapirmayapman. Alloh guvoh. Luqmon hakim aytganlar, to'g'ri so'z odamga qasamni keragi yo'q. Qasam ichmayman men. Alloh guvoh, birovga yaxshi ko'rinish uchun yo nimadirga erishish uchun gapirmayapman bu gaplar. Qana xulosa qilsiz qilavering. Men Alloh uchun gapiryapman. I bu joyda bu tema gapirilish yo'g'amidi meni planimda. Prosta kecha Instagramda ko'rib qoldim. O'sha Abror akam gapirgan joyda qirqib turib, boshlashib dedi, g'ajishdi. Abror akam o'sha niqob haqida gapirgan ekanlar, hali ko'zni o'zini ochib qolish haqida, shular haqida gapirib tushuncha berganlarda, mana bu palon deyap bo'kin dedi. Ey, sen o'ylab gapirish kerak odam. Keyin Alloh Qur'onda aytadiki, a'zolaring qiyomatda guvohlikka o'tadi deganlar. Azizlar, bugun kommentariy yozayotgan barmoqlaringiz bor-ku? Barmoqlarimiz bor-ku? Qiyomatda gapiradi shular. O'ylab yozing. Birov mushrik deyayotgan, tog'ut deyayotgan, kofir deyayotgan, saroy mulla deyayotgan, yahudi deyayotgan, bu barmoqchalaringiz bor-ku? Qiyomatda asqatalmay qoladi. Luqmon hakim aytganlarda nonni katta tishlasang ham deydi, gapni katta gapirma deydi. O'shunday gapirayotganlar adresingiz aniq bo'lib qoladi, keyin javob bera olmay qolasiz. Javob bera olmay qolasiz. Rasululloh alayhissalom bitta hadislar bor. Shuni aytib men to'xtataman gapimni. O'zicha ko'p gapirib qo'yibman, uzr. Bir insonga nisbatan aytilgan gap ikkovidan bittasiga tegishlik bo'ladi deganlar. Yaxshi eshitinglar shuni. Bu degani men o'zimni misol qilay, siz haqingizda gapiryapman. Masalan, sizlardan bittalaringni bu o'g'ri dedim. Ketdi, mana gapim Allohning huzuriga ko'tariladi. Bu gap qabul bo'lish bo'lmasligini Alloh hal qiladi. Agar siz o'g'ri bo'lmasangiz, o'g'ri bassiz. Men sizni o'g'risan dedim. Ikkovidan bittasiga aniq tegishlik bo'ladi dedilarmi Rasululloh?
Bu adam uğrabas mı? Onun nispeten kabul kılınmıyor deyindi. Şimdi yapırken adamın özünü Allah'ın huzurunda uğradı ve yazıp beyler. Demedim mahçımın. Bugün Ebrar'a müşrik bas, tağut bas, kafir bas. Ben Allah'ın güvah beylemem şunu. Ahli kelimeni kafir demeyler deyenler Resulullah Aleyhisselam. Ne fakat ahli kelime. İnsanlarla kelimeyi tavhidde uğrayıp yürüyen alim olanlar. Bitti hükümet, bir neştamızı palan dedi, pökün dedi, öy ekene. O şuna diyekkenler, lak basit ekkenler, bablasız diyekkenler, hiç değil. Müşrik, Yahudi, tağut, kafir diyekkenler, hepsi o iman kilitleri olsun. İman kilitleri olsun. İyi, hatınızda nikahınızı okutuvalıyım ki. Eğer şuna adam bu siz, hatınızda nikahınızı okutuvalıyım. Ben şu yapıyorum ki, bana mikrofon hangi o zaps kitiyette? Cevap verin. Neme ki? Nikahı büzüldüğün amellerde içinden bittesi ya hatın ya er kafir olsa nikah büzülür. Müşrik bulmagan, Yahudi bulmagan, kafir bulmagan, tağut bulmagan adam düşüne dişi yaptı mı? Ugep kötarlı yaptı mı? Ahli kıble mi? Ahli iman mı? Kelimene et yaptı mı o adam? O adam kafir emas mı? Yahudi emas mı? Müşrik emas mı? O şuna diyekkeller ozu kafir, ozu müşrik, ozu Yahudi bulur. Unutmayın şu nersen. Ben ahri yapım sizge şu.